Bueno, vos hola. Fatti che va mando polisela. Albatta, milioni di amici che si che chiamano sposa. Tutto il народ sta volta. Hai già andato? Torso. Cinque, barber. Mazzanche. Vediamo, non hanno sentito nulla, mi ha scorato. Ma c'è un po' di mazza, quello che abbiamo lanciato, ci faranno sculamo. Informazioni, ramsa. Io sono zoom, strahma. Ah, rahma, tu vabbè, scusa. Kamadan erkak toyi hech kim kutmasa ham har doimgidek menga do'stlik qilgan Umidjon kutib oldilar. Tabrik qilaman. Formalaringiz yarashibdi. Mana shu gap bo'lishi mumkin emas. Uchta bolam ham uchta kiyim kiysa bo'lar ekan. Bu kiyimga. Qani, mana beradim. Yo'q, xolamayapsizlarmi kirishingizni? Tabrik qilamiz. Gofa. Million har doim bu yigit har doim hamma komandaga sodiq va hammaga muxlis. Bravo ni konsertida, bravo ni futbolkasida, million kida million dizayn kida dizayn. Chachamayapsizlarmi? Ko'rib xursand bo'ldim. Bu axirada yigitlar har doimgidek bizning tinchligimizni ta'minlab turishadi. Mazza qilamiz, yuringlar. Ha. Ko'rmasizlarmi? Mani kutib hali konsertni boshlashmayapti bular. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Chachamayapsizlarmi? O'zgarmayapsizlar. Vo, vo, mana hamma sahna o'tdi. Mani kutyapsizlar. Formamiz bir xil ekan. Mana mani sevimli komandam. Nima? Omad tilaymiz. Ana. Ey, aka, aka gap bo'lishi mumkin. Hamma shu yerda. Intervyuda gapirmay bilan chekkanlar. Yo, yo, yo. Aka, siz vaqtli va aytingiz bo'lmasin. Lekin joyiga yetdingiz. Va, mukam. Mukam aka, gap yo'q ekan. Rahmat, rahmat. Akajon, tabriklayman. Har doimgidek omad, har doimgidek. Zoran aka. Biz endi hamma to'liq sasa bo'ldi. Adibor, yaxshimiz, qizimiz. Charchamayapsizlarmi? Unda. Yigitlar, qalaysizlar, jonon aka, yaxshimiz, qizimiz. Ahmad Sardor. Xalqdan bitta degan ishlatamiz yo'q sani. Shunaqa toliblar hamma shu yerda. Tabriklayman. So'rasammi, so'rashamiz. Yo, so'rashamiz. Endi boshqa chatiga so'rashamiz. Shunaqa.